SketchUp dasturida darslarimizdan boshlaymiz-a. Tasavvur qilamiz, bizda bo'sh makon mavjud. Keng makon. Mana shunaqa keng makon. Matematikani, geometriyani bir eslab olamiz. Koordinata o'qlarini bizda koordinata o'qlari bo'lardi. X, Y va Z o'qlar. Bu yerda qizil chiziq bizda X o'qimiz. Yashil chizig'imiz Y. Mana mana bu ko'k chizig'imiz bo'lsa Z o'qimiz. Bizani 3D modellashdagi umuman faoliyatimiz mana mana shu chiziqlarni birlashtiruvchi chiziqlar yuza hosil bo'ladigan yuzalardan iborat bo'ladi. Bizda keng mana mana shunaqa maydonda biz o'zimizni 3D modelimizni ishlab chiqamiz. Birinchi boshlang'ich tushunchalar baribir 2D chizmalar, oddiy chizmalar bo'lgani uchun oddiy chizmalardan boshlaymiz. Bizda mana keng makonimiz bor. Mana mana bu karobkada ko'rib turibmizki, bu bizga 2D yuza bo'lsa ham bizning monitorimiz 3D ko'rinishda ko'rinib turibdi. Chunki betdagi X, Y, Z o'qlari shunaqa joylashtirilganki, bizga yuzani vizualni tarzda chiqarib, bizga 3D ko'rinishda ko'rinishiga sababchi bo'ldi. Bu dars o'zlashtirish uchun matematikadan chuqur xabar bor bo'lish shart emas, lekin fundamental bilim bo'lish kerak. Demak, darslarimizni boshlaymiz. Bizda SketchUp dasturida menyular paneli mavjud. Buni ish jarayonida hammasini o'rganib ketamiz. Bitta bu yerda menyular satri asosiy instrumentlar, mana mana bitta katta nabor instrumentlar, katta kerakli instrumentlar joylashgan. Agar SketchUp dasturini o'rgatgansan, keyin mana bunaqa panel yo'q bo'ladigan bo'lsa sizda большой набор инструмент. Buni hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Bizda mana bu Wind instrumentidan panel instrument komandasini tanlab turib, mana mashtdan большой набор инструмент degan buyruqni ptichka qilish orqali qo'shib qo'yishimiz mumkin. Mana buni bossak paydo bo'ladi. Agar olib tashlaymizsak, mana olib tashlaymiz. Bu yerda boshqa instrumentlar ham bor. Sechenya degan instrument, ularni hali o'tamiz, belgilab qo'yilgan asosiy instrumentlar, soya ten. Ularni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Kamera instrumenti. Bizga nima instrument kerak bo'ladigan bo'lsa, buni mana mana shu komanda orqali bit instrument orqali qo'shib turib, mana mana shundan kerak narsalarni o'zimizga qo'shib olishimiz mumkin ekan. Demak, darsimizni boshlaymiz. Bizda keng makon mavjud. Bu makonda biz o'zimizni 3D modelimizni shakllantirish uchun avvalo mana bu oddiy sodda geometrik shakllarni qanaqa foydalanishni bilib olishimiz kerak. Bu ikkita instrument bizda asosiy instrument. Ko'p ishlatganimiz liniya instrumenti. Bizda anu chiziqlarni chizish orqali mavjud bo'ladi. Ikkita nuqtani birlashmasa bu chiziq. Eslab olamiz bir geometriyani. Xo'p, mana bu chiziq hosil bo'ldi. Biz chizadigan chizig'imiz nimaga qarab qatga chizayotganimizni bilamiz. Biz qalam instrumentini olganimizdan keyin, tanlaganimizdan keyin biz bitta nuqtani belgilaymiz. Mana belgiladik. Boshqa bo'sh nuqtada belgilaymiz, adashib ketmasligi uchun. Endi biz qaysi nuqtada chizayotganimizni biz chiziqqa ranglaridan bilamiz. Qaysi koordinata o'qi bo'yicha chizayotganmiz. Hozir bu tarafga bitta nuqtani belgilab turib, bu tarafga yurg'assak, bizda yashil, ya'ni Y o'qi bo'yicha chiziq hosil bo'lganini bizga ma'lum qilib turibdi. Yashil demak, Y o'qi bo'yicha bitta chizuvni chizdik. Mana endi biz 3D ni shakllantirish uchun faqatgina yashil chizuvda chiza olmaymiz. Endi biz ikkinchi bizani Z o'qi bo'yicha chizuv chizmoqchi bo'ladigan bo'lsak, endi mana mashu yuza hosil qilish uchun chiziqlar birlashmasidan biz yuza hosil qila olamiz. Shuning uchun chizuvni boshlanish nuqtasidan yoki tugash nuqtasidan belgilaymiz-da. Keyin tepaga qarab shu qalam instrumentini bitta mishkan chap tarafdan bosgan holda
yurg'izamiz-a, bu tepaga qarab ketyapti, demak biz Z to'g'i bo'yicha chizyapmiz-a. Mana. Masalan, mana mana shu nuqtada yakunlanadi deymiz-a. Mishkan chap tarafini yana bir marta bosadigan bo'lsak, bu hosil bo'ldi. Biz buni atrofidan aylanib ko'rib, mana haqiqatdan ham yuqoriga qarab Z to'g'i bo'yicha mana bu Z to'g'i bo'yicha chizilgan ishonch hosil qildik. Bu yerda yashil chizgi bo'yicha chizdik mana bu chizgini buni Z o'qi bo'yicha. Endi bizga X o'qi bo'yicha ham chizishimiz kerak bo'ladi. Chiziq X o'qi bo'yicha chizish uchun Escape bitta bosamiz. Komandani yakunlash uchun Escape klaviaturasi, klaviaturamizni biz tarafdan klaviaturaga qaraganimizda chap burchakda bo'ladi odatda. Windows kompyuterlarida odatda. Xo'p, endi biz mana bu boshlangan 3 ta nuqtani birlashtirib turgan nuqtadan bitta nuqtani belgilaymiz. Qalam instrumentini belgilaganimizdan keyin bitta mana shu 3 ta tarafni birlashtiruvchi bitta nuqtani topamiz-da. Endi bunda yurg'izsak, mana endi X o'qi bo'yicha chizig'imizda harakatlanyapti. Mana. Mana shu kecha olib kelib chizdik. Agar bu yoqqa tortadigan bo'lsa, yashilga ketadi. Bu yoqqa ko'rsak, ko'rdikki, Z o'qi bo'yicha ketadi. Bizga qizil chiziq kerak. Shuning uchun mana bu yoqqa yurg'izdik. X o'qi bo'yicha. Endi buni da aylantirib ko'rishimiz mumkin. Endi bularni birlashishi natijasida biz 3D modelni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Hozir endi keyingi instrumentni ham o'rganib chiqamiz. Keyingi instrument bu xohlagancha chizish qalamchasi desagan bo'ladi. Xohlagan shaklda chizish mumkin degan qo'l orqali chizish, xohlagan liniyani chizish desagan bo'ladi. Bu orqali biz tekis, bir tekis emas, xohlaganimizdek suratlarni chizib, qanaqadir shakllarni yoki xaritani chizib shakllantirishimiz mumkin. Bu instrumentdan ham kerak joyda foydalansak bo'ladi. Yuzi hosil bo'ldi mana. Keyingi instrumentimiz bizga ancha asqotadigan instrument prямоугольник, ya'ni to'rtburchak. Bu yerdagi biz instrumentga qaraganimizda ko'rsatib turadigan mana qizil chiziq ikkita nuqtani birlashtiruvchi belgisi bizga bir eslatma bo'ladi. Biz mana shu logosi orqali, belgisi orqali ham biz chizayotgan instrumentimizni nimaga xizmat qilishini tushunib olishimiz qiyin bo'lmaydi. Mana mana shu ikkita nuqtani demak, bu yerda ko'rsatib qo'ygan. Biz demak, bitta nuqtani belgilab, ikkinchi nuqtani belgilasak, prямоугольник, ya'ni to'rtburchak chizishimiz imkoniyatimiz mavjudligini ko'rsatib turibdi. Demak, biz bu komandani tanlaymiz. Prямоугольник tugmasiga basamiz. Keyin ikkinchi bitta nuqtani qo'yamiz. Keyin ikkinchi nuqtaga olib borib, mana mana shu yerda to'xtataman deb ikkinchi nuqtaga mishkan chapini bossak, mana yuzi hosil bo'ldi mana. Ikki tekis emas, hosil bo'ldi. Mana bu yerda hosil bo'ldi. Endi bizada boshqacha prямоугольник mana. Endi nuqtalarni soni nechtaga yetgan? Bu yerda unda qarasak, o'zi ko'rsatib qo'yibdi. 1 2 3 4 ta. Biz shu 4 ta nuqtani qo'yish orqali o'zimizni loyihamizda chizayotgan proyektimizni xohlagancha mana bunaqa loyihani murakkabligiga qarab yuzalarni bo'lgan holatda ham chiqarish imkoniyatimizda bo'ladi. Buning uchun instrumentda mana grafikasiga e'tibor berib, qaysi joyda joylashganligiga, murakkabligiga e'tibor berib, mana bunaqa uji 3D modelni yuzasini ham hosil qilib olishimiz mumkin. Xo'p, keyingi instrumentimiz doira. Doira instrumentimizdan buni bitta buni asosan radius deb belgilanadi. Radiusni bir eslab olgan bo'lsak, radius bu markazdan burchak shu aylanani burchagigacha bo'lgan masofa. Diametr bo'ladigan bo'lsa, buni umumiy mana bu burchagi bilan bu burchagini masofasi diametr bo'ladi. Radius bo'lsa markazdan burchakgacha bo'lgan masofa. Buni atrofidagi nuqtalarning birlashishi
bize de nimani aylanani hosil qiladi. Buni biz aniq razmerlar orqali ham chiqarib olishimiz mumkin mana. Millimetrda chizilyapti mana mana bitta. Pastda burchakda mana mana joyga qaragan bo'lsak, bizga chizayotgan narsamiz razmerini ko'rsatib turadi. Bizga professionallashganimiz sari o'zimizni loyihamizda aniq razmerlarga ega bo'lganimiz sari chizayotgan loyihamizni mana shu aniq razmerlar orqali chiqaramiz. Bunu faqat millimetrda chiziladi deb o'ylamanglar. Biz bunu o'zgartirishimiz mumkin nastroyka orqali, ya'ni aqlu instrumentiga kirib turib, bizda mana mana bitta tanli model tarafdan mana mana shu joydan o'zgartirishimiz mumkin. Millimetrni biz mana bu ko'p nol ko'rsatib turibdi, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ko'p ham sonni ko'rsatib turibdi. Bizga asosan bitta sonni ko'rsatib tursa ham yetadi. Chalg'itmaslik uchun. 7 mm'ni kimga qanaqa qulay bo'lsa, masalan, chet g'arb davlatlarida dyum, fut, Fransiyada shunaqa foydalanib kelishadi. Bizga asosan santimetr, metr, millimetrdan foydalanamiz. Bu jahon standartida tan olingan asosiy birliklar, o'lcham birliklari. Biz loyihalayotgan narsamizni hajmiga qarab, uni murakkabligiga qarab ishlaymiz. Masalan, meblirovkada o'ta aniq bo'lish kerak bo'lsa, millimetrda ishlaymiz. Agar kattaroq hajmdagi narsa yasayotgan bo'lsa, santimetrda chiqarsa ham bo'ladigan bo'lsa, santimetrda ishlaymiz. Katta gemplan yoki boshqa narsalar ishlayotganimizda, katta shahar sozlik loyihalarini mana shu umumiy katta proyektlarni shaharni umumiy chizayotgan bo'lsa, metrda ham ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xohlaganimizcha tanlashimiz mumkin. Bu yerda yana ichki qismida nastroykalar bor, bularni ham sekin-sekin biz yuzlanganimizda ko'rib chiqamiz. Bu orqali biz mana masalan metrni tanlab turishimiz mumkin. Mana metrni bittagi aniqligini bizani aniqligimiz 0.1 qilib qo'ysak, baribir kompyuterda ham aniq millimetrgacha aniq chiqaradigan jihati bor, nu va bir o'zgartirib mana mana shuni 0.1 qilib qo'yish kerak. Biz chizganda va bir nuqtalarni o'zaro mana bu ikkita hajmni yuzani birlashtirganimizda o'rtasida va bir ularni qochgan nuqtasi bo'lishi mumkin. Buni adashib ketmaslik uchun pechatda boshqa narsa uchun mana shunaqa 0.1 turgani yaxshi millimetrni. Endi bizani keyingi instrumentimiz mana ko'p burchakni chizish instrumenti mana. Bu yerda многоугольник. Рисует им угольник от центральной точки. To'g'ri, par radius, radius bo'yicha mana. Bizga mana manba aylanamiz bo'ladigan bo'lsa, buni radiusidan turib biz ko'p burchakni shakllantirishimiz mumkin. Mana. Bu bitta nuqtani belgilaymiz radiusi. I burchagini tanlaymiz-da. Mana mana shundan mana shu nuqtani belgilasak bizda ko'p burchak aylanamiz ichiga joylashadi. Xo'p, buni ko'p burchakni yana o'z holatida ham mana chizishimiz mumkin. Masalan, o'z holatida chizish uchun o'z holatida chizish uchun boshqa bo'sh nuqtaga bosib turib o'z holatida mana shaklni chizib olishimiz mumkin mana. O'z holatda ham ko'p burchakni chizayotgan loyihamizda kerak bo'lib qolgan bo'lsa, chiza olamiz. Buni baribir ichki mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, ko'p burchakni ham ichida radius bor. Chunki sababi buni burchaklarni birlashtirib turuvchi jihat mana mana bu burchakdan o'tgan markaziy nuqtadan radiusi orqali aniq razmerda ko'p burchak shakllantiriladi. Mana. Buning ichiga yana bitta chizishimiz mumkin. Agar devor holatini hozir ko'p burchak shaklida ham loyihalar ishlab chiqilyapti, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, ayniqsa g'arbda ham bor, boshqa shaklda ham murakkab shaklda foydalaniladi. Faqat to'r burchak shaklida qotib qolinmaydi. Bu ancha foydali. Lekin boshqa shakllarga nisbatan hajm jihatdan foydalanish umumiy
effektivniz jihatdan aylana ancha joy tejashda asqotadi ham loyiha agar shakllantirayotganda aylanadan foydalanish qulaylik yaratadi. Lekin inson psixologiyasida ham borki shu narsa insonni ko'zi aylana man bu yakunsiz aylanada psixologik charchab qolishi mumkin. Shuning uchun burchakda bo'lgani yaxshi deyiladi. Ayniqsa dam olish, yotoq xonalarni tuzishda burchaklar orqali yakunlangan tarafi bo'lishi kerak. Psixologik charchatmaslik uchun. Bularni ham tuzish jarayonida shu o'zim o'rgangan narsalarni ham aytib o'tishga harakat qilaman. Keyingi instrumentimiz esa duga. Duga ya'ni bu arka desegan bo'ladi o'zimizni o'zbek tilida arka instrumenti. Arka instrumentiga ham e'tibor bersak, mana nechta nuqta orqali chizish mumkinligini ko'rsatib qo'yibdi. Masalan, mana bu nuqtani belgilaymiz. Biz to'rt burchak ichida, yuzani ichida chizsak, ancha sizlarga bo'sh muhitmasdek, mana bu rang orqali ham ajratish oson bo'ladi. Shu prямоугольник ichida chizib ko'rsatamiz. Bitta nuqtani mana dug instrumentini belgilab turib, bitta nuqtani belgilaymiz. İkinci nuqtani ham mana olib kelib turib, bu yoqqa belgilaymiz. I uchinchi nuqtani xohlaganimizcha mana bu yakuniga olib kelib, masalan, belgilagan bo'lsak, bu ham radiusda bizda duga, ya'ni arka shakllandi. Mana bu ko'rinishda shakllandi. Bundan boshqacha ko'rinishda, masalan, kichkinaroq ko'rinishda chizamiz degan bo'ladi. Endi u yuzaga nisbatan oldi. Boyagi bizda yakunlanuvchi mana bu yuzaga nisbatan hajmini chiqaryapti. O'rtadagi masofani. Biz buni umuman boshqa instrumentni bir tanlab turib, yana boshidan bunga nisbatini xohlasak buni umuman o'chirib tashlab turib, mana belgilash instrumenti orqali olib tashlashimiz mumkin. Yoki agar bizda kerak emas bo'lgan bo'lsa Ctrl Z knopkasi, Ctrl Z knopkasini o'zimiz lotin tilida bosib, vaziyatni orqaga qaytarishimiz, Ctrl Y ya'ni Y knopkasini bosib ham vaziyatni oldiga qaytarishimiz mumkin. Agar bizda xato ketib qolgan bo'lsa, proyektda ham boshqatdan mana shu narsalarni chizgan narsalarimizni chizishimizni yoki chizib chiqishimiz kerak emas. Kompyuterda ishlash shu qulayligi borki, qog'ozda chizilgan narsalar bittalab bu o'chirg'ich yordamida o'chirib tashlanadi. Qiynalinadi, bu dog'i qolib ketishi mumkin. Kompyuterda bo'lsa, shu bitta klik, bitta harakat orqali mana shunaqa qilgan ishimizni oldiga yoki orqaga qaytarib, xato joylarni tuzatib ketishimiz mumkin. Ishlash jarayonida mana shu dasturni o'rganish jarayonida ko'proq xato qilib o'rganish bu kamchilik emas. Hamma boshlayotganda xato qiladi, chunki hech kim bitta da professional bo'lib hech qaysi sohada yetishmaydi. Ba'zi bir xatolarni natijasida o'zini rivojlantirib, bu xatolarni boshqa qilmasdan turib rivojlanib, professional darajasiga yetadi. Boshlayotganda umuman xato bo'ladi, keyin takrorlab turish ham kerak. Masalan, bitta programma bo'lgan bo'lsa, mana shuni umuman esdan chiqarib yuborish ham mumkin, agar uzoq yillik foydalanmasa. Hop, keyingi instrumentimiz mana dugan ikkinchisi. Bu yerda mana uchta nuqta orqali chizish mumkin deyapti. Buni biz mana bitta nuqtani belgiladik, ikkita nuqtani. Endi mana bu burchakni olib kelib, uchinchi nuqtani belgilab, mana arkani chizib oldik. Buni uylantirib sokkanmiz, tepa qismini to'r burchak emas, mana mana shunaqa shaklda e'tibor bergan bo'lsangiz, derazalarni shunaqa shaklda ham qilinadi. Buni xohlagan hajmimizda o'lchamiga qarab chiqarib, bemalol qila olamiz. Mana bitta nuqtani belgilaymiz. İkinci noktadan belgileyimiz. Üçüncü noktadan belgilesek mana bizde arka hosil bo'ladi. Bu yerda ham uchta noktali foydalanish mumkin bo'lgan instrument. Mana chizib oldik yana prямоугольник mana uchta noktadan hosil qilish mumkin. Yana shu noktada yakunlash mumkin yoki mana bu segmentda agar o'zimizda chizayotgan proyektimiz
murakkabligiga qarab mana mamlaqa 4 burchagini turib bu yoqqa chiqadigan muhit bo'lgan bo'lsa shunaqa chizish ham mumkin. Uchta nuqta orqali chizilar. Keyingi instrumentimiz esa segment orqali chizish, ya'ni bitta bo'lak. Mana bitta nuqta belgilaymiz, ikkinchi nuqtani belgilaymiz, masalan qizil chiziq bo'ylab. Endi uchinchi nuqtani xohlaganmiz, segment bo'yicha aniq bir shakl emas, mana manbi. Masalan, mana bundoq shaklni ham chiqarib olishimiz mumkin, bizga kerak shaklda. Bu sirkul vazifasini ham o'taydi bizga. Xohlaganimizcha chiqarib ola olamiz sirkulni chizgan narsalar. Mana bitta burchaklarni umumiy razmerida aniq qilib chiqara olamiz bemalol. Boshlang'ich bu darslarni o'rganish uchun avvalo SketchUp dasturini kompyuteringizga o'rnatgan bo'lsangiz, har bitta instrumentni mustaqil sinab ko'ring. Ko'rgandan tashqari amaliyot bo'lmasa, esdan chiqib ketishi mumkin. Bu kompyuter uchun uncha og'irlik qilmaydi bu programma, boshqa Max, boshqa programmalarga o'xshab. Buni bemalol takrorlab, uyda qancha ko'p amaliyot qilsangiz, shuncha rivojlanib, o'rganishingiz tezroq ketadi. Bu kursni maqsadi qisqa muddat ichida SketchUp dasturini o'rganib, arxitektor bo'lish uchun yoki meblirovkalarni bemalol qila oladigan interyer dizayn sohasida fundamental bilimlar, boshlang'ich bilimlarni olish uchun ancha asq otadi deb o'ylayman. Keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.